davlat og'iz birlikda o'zbek xalq ertagi qadim zamonda bir boyning uch o'g'li bo'lgan ekan boy juda badavlat ekan boy o'zining hayotligida o'g'illarini uylantiribdi katta kelin juda janjalkash o'rtancha kelin mol dunyoga hirs qo'ygan kichik kelin esa juda xushfe'l ekan boy o'lganidan so'ng o'g'illari otasidan qolgan dunyoni bo'lishib olishibdi va shu bilan uchona kelin ham o'zlaricha mol taqsimlab olishibdi boyning davlati shu bilan ketibdi davlat ketibdi yu lekin bir narsasini qoldirib ketganday bo'libdi u yana shu hovliga kirib kelinlar bilan qo'shlamoq uchun avval katta kelinning oldiga boribdi u men ketmoqchiman mendan nima istaging bo'lsa talab qilib olgin debdi katta kelin kerilib burilib ketar emish ketsang ketaver menga mana shu dunyo umrimning oxirigacha yetib ortadi deb uydagi narsalarni ko'z ko'z qilibdi davlat xafa bo'lib hovlidan chiqibdi da o'rtanchi kelinning hovlisiga kirib aytibdi kelin men ketmoqchiman mendan nima istaging bor so'ra debdi o'rtancha kelin menga yaxshi yaxshi kiyimlar bir necha yilga yetadigan pul qoldirib ketsang men sendan roziman debdi davlat o'rtanchi kelinga shu zamon bir necha yilga yetguday molu dunyo chiroyli kiyimlar tayyor qilibdi da qo'shlashib chiqib kichkina kelinning hovlisiga kiribdi kirib qarasa kichik kelin xafa bo'lib o'tirganmish davlat sekin kelib uning qarshisiga o'tiribdi nega boshingni yerga solib o'tiribsan deb so'rabdi davlat nega xafa bo'lmas ekanman axir boy otam dunyodan o'tib ketdiyu ro'zg'orimiz bo'lindi og'iz birligimiz yo'qoldi debdi de kichik kelin shunda davlat kichik kelinga men ham sen bilan xayrlashish uchun keldim mendan nima tilaging bo'lsa tilab olgin men ketaman debdi bu so'zni eshitgan kichik kelin xafa bo'libdi da davlatga qarab agar maqsadingiz mendan ketish ekan sizdan tilab olgan narsa men uchun umrlik bo'larmidi menga hech narsa kerak emas agar elim erim bilan kunim og'iz birlikda rostgo'ylikda o'tsa halol <Tribbs> <das> mehnatimiz bilan yashasak shuning o'zi mening sizdan tilagan tilagim bo'ladi deb jimgina yerga qarabdi shunda <Sutada>, davlat xushvaqt bo'lib <tribbs> kelinning boshini silab peshonasidan o'pib <tribbs> shunday debdi men ketib <tribbs> sendan a'loroq joyni toparmidim men qayerda og'iz birlik rostgo'ylik halol mehnatli kishilar bo'lsa shu yerga boraman men ana shu kishilarning boyligiman xafa bo'lma men sen bilan qolaman kelin so'zlaridan sevinch yoshlarini to'kib turganida eshikdan eri kirib kelibdi kelin erini yaxshi muomalalar bilan kutib olibdi eri ham xotinining peshonasidan o'pibdi bularning yaxshiligini o'zaro ahilliklarini ko'rib turgan davlat shod bo'lib ularning hovlisida yashab qolgan ekan aziz bolajonlar ertakni yaxshilab tingladingiz endi ertak asosidagi savollarga javob bering birinchi savol davlat nima sababdan ketmoqchi bo'ldi ikkinchi savol davlatni kelinlar qanday kutib olishdi uchinchi savol davlat nima uchun kenja kelin bilan qoldi سوال دولت نمایی